Akala, assalomu alaykum. Videoni ko'ringlar. Mana bu ko'rayotgan voqealaring, bugun bo'layotgan voqea, ertalab soat 7:30 da bo'layotgan voqea. Bizga prямой bu video keldi. Majayevsk shosse, stansiya Michenskida bo'layapti bu narsa, qaranglar. Hosteldan 3 hosteldan dokumenti bormi, yo'qmi, qizig'i yo'q. Olib chiqib ketyapti. O'zbek, tojik qizig'i yo'q, hammasini olib ketyapti. Videoni oxiriga ko'ringlar. Sen qaysi millatdansan, qaysi tomondansan deganda, Rossiyadanman degandek indamayapti. Вы гражданин какой страны? России, братан. Саратовская область, жуда катта портлаш болды. Шуның үчүн акаларыбыз, өздөрүн жуда эхтият кылыңлар. Видеонун охирине көрүңлар, өздөрүн түшүнүп аласыңар. Жуда эхтият кылыңлар. Документтериң барбы, жокмы, кызыгы жок. Алып кетипти. Силарды урушка таклиф кылышы мүмкүн, башка кылышы мүмкүн, лекин өздөрүн жуда эхтият кылыңлар, акалар. Иложисы болса, документтериң болса ям, болмаса ям, илтимос көчөгө камроо чыгыңлар. Va o'zlaringni ehtiyot qilib, militsiyani ko'rdilaring, sal uzoqroq tutinglar akalar. Bir-birimizga aka-uka deb bo'lib, mana shu video murojaat qilyapman. Siz ham o'zingizni aka-ukalaringizga, yaqinlaringizga mana shu videoni yuborib qo'ying. Ogoh bo'lsin, mana shu Rossiyada yurgashlab yurgan akalarimiz ko'rsin bu narsani. Ehtiyot bo'lsin. Saratovsk oblastida ishlab yurgan akalarimiz bo'lsa, ular ham ko'rsin. O'zini ehtiyot qilsin aka-ukalar. Videoni yuborib qo'yishdan unutmanglar do'stlarimizga, aka-ukalarimizga. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Еще летят.